Assalomu alaykum, Hazrati Umar obunachilari. Mana o'sha Hazrati Umardan yana arzon qo'ylardan keldi. 8 dona akalar. 2 dona qo'chqor, 6 dona sovliq. O'sha kambag'alni boy qiladigan akalar. O'sha soni ko'p bo'lsa, 2 ta 3 ta emas, 8 dona bo'lsa-yu, shu 3 ta qo'yni puliga keladigan. O'sha katta qo'chqorni puliga mana 8 dona keladi. Yeb ichish, salomatlik lari zo'r akalar. Bir hafta garantiyasi bilan manzil Tepaqo'rg'on, Namangan Tepaqo'rg'on tumani. Mana akalar qo'ylarimiz. Mana xudo xolasa quloqlari butun. Aslida baxsalaring shu yanayligi 16 ta bo'ladi, bu 8 tamiz. Mana akalar qo'ydi qaranglar. Sizlarga bir yonidan ham masalan yuzlari ham o'ta tiniq qo'ylarimizni. Mana akalar qo'ydi qaranglar, orqalari hammasini chiroyli narsalar. Akalar biz bir qo'llab-quvvatlash uchun otangga rahmat deb bir obuna va like bosib qo'ysalaring, eng yaxshisi o'shanda. Har doim sizlarga birinchi bo'ylab boradi. Qo'ydi qaranglar. Mana. Mana orqalarini ham ko'rib olinglar obunachilar. Mana qo'ylarimiz. Akalar 2 ta qo'chqor, 6 dona sovliq. Hammasi tayyor. Kepak, yem, silos, makka, bug'doy, hamma narsa yo'g'iradi. Просто ehtiyot qilib bersalaring bo'ldi. Bo'kib qoladi yo'g'irib. Shunaqa ishtahalari zo'r. Dori ukollari bo'lgan. Pul arzon 2 million 600 mingdan qo'ylarimizni Toshkentgacha dostavkalari o'zimizdan tarqatamiz. Hurmatli obunachilar, любой mahal telefon qilsalaring, nomerlarimiz 95 lik 463 41 17 aloqaga chiqaverasizlar. Mana 2 ta qo'chqor, 6 dona sog'liq. Hisori zotidan. Mana qaranglar, quloqlari, yuzlari hammasi butun, toza qo'ylardan. Mana akalar.